Obunachilar 20 million, 21 million, voy 19 million, 18 million. Narxlardan zerikkan obunachilar telefon qilinglar. Voy 1.20 ni oldilar, 1.15 gacha. 17 million 500 ming so'mdan birinchi bo'lsa ketaveradi aka. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum So'ray bozori kanali hurmatli obunachilari. Bizni muntazam ravishda, tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Buqa ishqibozlari, mana bunda yemga tayyor boqma buqa ishqibozlari. Mana bugun sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur optimchilar va arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'i Toshloq mahallasidan siz tanigan, siz bilgan arzonchi optimchi ukamiz, ya'ni Usmonjon ukamizni Minimal firmasidamiz. Obunachilar, bugungi kunimiz 14-aprel, haftaning seshanba sanasi 2026-yilda mana bunday syomkalarimizni qilyapmiz. Albatta videoni boshida aytib o'tildi. Obunachilar 22 million, ne 20 million, 19 million yo'q obunachilar. Narxini bittadan baho berib, like deb bosinglar. Biz bo'lmasa, hop, so'z navbatini Usmonjon ukamizga bersak, bularni narxi, yetishchisi qachon keldi, ma'lumotlarini o'zlar olib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamasdan. Kelyapsizmi? Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum Saroy bozorining ashaddiy obunachilari, hoji otaxonlar, amalan yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bittadan like, bittadan kommentariyaga chiroyli fikrlarni bildirib turinglar. Xudo xohlasa biz sizlar uchun mehnatdan charchamayapmiz. Otangizga Mollar o'ta rahmat. go'zallari, sifatlari keldi. Videoda oxirigacha ko'ringlar, ketkizgan vaqtingizga Xudo xohlasa achinmaydigan o'ta chiroyli video qilib beramiz. Shaytiga qarab turingda, mana narsani molda 19 million 500 deb turib, aka 500 ming o'tib beraman. Unaqa narsasi yo'q. 10 so'm ayting, 9 so'm olsin Bo'ladigan obunachilar. video qilamiz. Biz obunachi tanishlar ham ko'pchilik bo'ladigan narx qo'yamiz. Bunga haligi men bunga 21 million narx aytsam, siz 18 million so'rab, siz 500 ming qo'shib, men 500 ming shunaqa narsa emas. Unaqa narsa yo'q. Bo'ladigan narsani tas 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 bo'ldirib qo'ya qolaylik, ha. Bo'lgani yaxshi. Bo'laveradi, hop. Qadrli obunachilar, birinchisiga mana bunday. Hop. Gibrid buqamiz xudo xohlasa shvedga. Ha, menimcha rossiyskiy gibrid bo'lsa kerak. Menga olalari bor ekan. Orqa boshlarini ham ko'ringlar. Oyoq qo'llari xudo xohlasa ideal holatda inshaalloh buqalarimiz yeb icharlari o'ta go'zal holatda turibdi. Bularni bir qator bo'yini o'lchaylik. Albatta. Bo'lmasa boshidan bitta, oxiridan bitta o'lchaylik. Shu oralig'ida buqalarimiz kelgan deb o'zingiz tanishtirib o'taverasiz. Aka, mana. Bo'ylar aka. Hop, deyarli bo'yi bir xil aka, hammasi. Bo'ylar aka, deyarli bir xil bo'ylari. Hop, Aka, obunachilar 17, bir 18 ga oshir aka bo'yi. 1.18 santimetrga. 18 dan oxirini o'chab qo'yamiz aka. Buni 15 bo'lishi kerak oxiri aka. Hop, birinchisiga nechta buqani qo'yib beramiz Aka, obunachilarga? ikkitani qo'yib beramiz aka. Hop, ikkita. Ha, bu bir. Hop, bu birinchi buqamiz obunachilar. Aka molni. Hop, orqa boshini ham bitta ko'rsatib qo'ysak, orqa boshlari ham yaxshi holatda. Eng muhimi obunachilar, suyagi buzuq variantidan inshaalloh. Yemni bosib berishaveradi-ya. Tirs tirs olib borish yemini berishadi. Ha, endi- Do'st aka kelishib bo'lsa bugun jo'natsa kechqurun yemini berishadi. Molni qarang uzunligi o'zi yemini yeb turgan. Yengil. Bo'laveradi. Hop. Bu birinchi buqamiz obunachilar, bo'ylari 1.17 chiqayapti. Xudo xohlasa telefon qilsalaring qolgan ma'lumotlarni Usmonjon ukamiz o'zlaridan olib beraveradilar. Hop, undan keyingi variantdagi buqamiz obunachilar. Buni ham bo'ylari Yengil. bir xil ekan xudo xohlasa, bo'yi ham, narxi ham inshaalloh bir xil bo'ladigan umiddamiz obunachilar. Bu Hop. gibrid bu. Gibrid. Ha. Ha. Bu yoq uzun. Qo'lni bering. Uzun bo'yi 1.18 buniki ham aka. Hop, qo'lni bering obunachilarga necha puldan beramiz? Narximi? Ha. Mana yengil aytib qo'yaylik. Hop, yengil. Molni ko'rib olishdimi? Ko'rib olishdi-yu. Bo'ldi aka. Ha. Narxi bir joyga bo'lsa ikkalasi hali etdik boshida katta gapirdik aka. Ikkalasi adini bo'lsa aka 21 22 yo'q. Ikkovsini bir joyga olsa 18 600 dan telefon qilsa chiroyli qo'yib ham beraman aka. Voy, ya 19 ding ya 18 yarim ding. Voy 18 yarim. Bizni ko'tarilmaydi, faqat tushiladi. Mashalloh. Olas. Barakasini bersin. Qadrli obunachilar, 18 million 500 ming so'mdan hop ikkalasini bitta joyga oldim degan obunachiga muomala muomalaga tushib qoladigan bo'lsa obunachilar kami ham bor, dastavkasi ham bor. Bularni tanlab olishga narxini ayting endi. Aka bizda haligi Molonga aka 100 ming qo'shib bersin, unga 300 ming qo'shib bersin emas. Voy tanlab oldi 18 yarimdan bir joyga unda kami ham. Otangizga rahmat. Hop, obunachilar tanlab olishga 100 ming qo'shib bering. Bunisi manaqa degan so'rini tanlab unaqa narsa yo'q. Telefon qilinglar, xohlang bunisini oling, xohlang bunisini oling. 18 million 500 ming so'mdan kami ham bo'ladi. Telefon qilsang bunaqa narxlar Saroy bozorida bo'ladi. Hop, bo'lmasa undan keyingi variantlarga 3 4 5 6 tasini qo'yib beraman aka. Hop, oltitasini bitta joyga qo'yamiz xudo xohlasa. Birinchisiga. Video syomkamizni yakun yasaymiz keyin. Bo'laveradi-ya. Hop, birinchi buqamiz obunachilar. Qora pantera ishbozlariga. Tim qora, bu tulagandan keyin ana bunda yaltirab qoladi. Mashalloh, ko'ringlar ey, bahbaqalarini. Jonivor. Hop, bu birinchi buqamiz. Birinchisi. Birinchisi. Hop, undan keyingi variantiga Ikkinchisiga aka. Jonivor. Oyoq uzun. Sog'lom. O'zim semirtirib olaman degan obunachilar aka. Eston variantidagi Eston buqamiz varianti. obunachilar. Oyoq Eng muhimi bu- buqani to'rsonligiga ahamiyat berib ko'rasizlar obunachilar. Oyoq qo'llari ham xudo xolasa Uzun, bo'ylari ham o'ta uzun narsa. aka. to'ppa to'g'ri. Bo'ylari ham aka 1.18. 1.18 chiqyapti, narigilarga tenglashaveradi xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Hop, bu ikkinchi buqamiz obunachilar. Ikkinchisi aka mana bu ikki ketdimi? Mana Ikkinchisi uchinchi ketdi. buqamiz aka. Uchinchisi ham xudo xolasa buni ham orqa boshi mana ko'ringlar ey. Qovoshlar ham yo'q keyin mana uzunligi ham o'ta uzun. Yonbosh holatdan ko'rinishlari, kalla boshlari ham xudo xolasa buqa ideal holatda. Zuvachkasi o'zi bo'ladi aka. Ha. Eng muhimi yeb ichadi obunachilar. Yeb ichadi. Garantiyasi ham bor. Yemasa ichmasa Usmonjon akaga telefon qilaverasizlar. Albatta. Xo'p, bu uchinchisi, to'rtinchisi. Mashalloh. Qo'roz ekan, orqa ko'rib Voy, oyoq qo'li mana ko'ringlar obunachilar mana. Bu bilan buni oyog'iga ahamiyat beringlar baquvvatligini. Xudo xolasa to'sin bo'ladigan buqa bo'ladi. Albatta aka mana. Inshaalloh. Bu Xo'p, 3-4 bo'ldimi? Bu uzunligi. to'rtinchi buqamiz bunisi, hop. Qop-qorasi bo'ldi. Aka beshinchisi. Beshinchisi ham tim qora. Endi mana shu narsa xullas to'rtta To'rtta. oyoq, bitta kalla pochcha deydi. To'g'risi qo'ymadim. Yo'q aka bu yengil yem berish kerak xolos. Bunga qaror Ha. bo'lmagan. Endi mana shu holatga semirtirib qo'yishsin. Albatta foyda qiladigan narsa tali chiroyli narsani olib borsangiz ham qassobga boradi. Bu ham. Bunday olib borsangiz ham sog'lom degan obunachi. Ko'rishni Mana. aytadi, turib. Просто Zuvachkasi o'zi bilan mana. Bizga Haqiqatdan. bizga kelgandan keyin yeyapti bu ham. Endi To'ppa egasi to'g'ri. semiradi. To'g'risi. Bo'laveradi. Hop, bu 5-buqamiz obunachilar. Beshinchisi. Hop, undan keyingisiga mana bunda yoshgina Ablikovo gibrid varianti. Ablikolga gibrid mana haqiqatdan mana tepalari ham tortar ekan. Endi xullas shved ochiq obunachilar. Ha. Uzunligi hamma yo'q kelgan. Oldi orqa xudo xolasa teng. Kiyikka Devor. o'xshab buni oldi o'ta keng narsa ekan, ha, ko'ringlar obunachilar. Cho'tki. Mashalloh. Xudo xolasa Buni aka. jonivor. Hop, Mana aka, bu oltitasini aka, ko'rsatdik. Biri 18, biri 20 dan, biri 15 gacha. Hop, Narxi aka. Qo'lni Narxi bering. Xudo xolasa aytdi-ku. Ha. Narxi yengil. Aka bir joyga olsin haligi. Yo'q, nech puldan berayim? Beravering, qancha arzon bersangiz obunachilarga 18 200 dan berayim. yo'q. O'tib 18 anchi. berasiz. 18 anchi. O'tib beravering. 17 yamdanchi. Aka mang Saroy Ha. bozordan chiqdim bundan bir joyga 17 200 dan telefon qilib bexayo shu o'tib ham berman. Hep barakasini bersin. Otangizga rahmat. Qadrli obunachilar, narxini eshitdilar. Xudo xolasa telefon qilishga shoshilaverasizlar. Kimgadir mana bunday buqa izlagan obunachilarga videoni maksimal darajada jo'natib qo'yasizlar. Bo'lmasa obunachilar telefon qilishga shoshiling, sababi buqalar tugab qolmasin. Like'ni bosdim degan obunachiga mana shu buqalarni xudo xolasa men ham ilinaman. Niyat qilaman. Kelasi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.